Tutamiz. Xullas, mana bunaqa mashinalar, har xil mashinalarda, har xil mashinalar sotib olib, driftlar qilamiz bolalar. 3000 dollarga. Menda 5 minglik mashina bormi? Mana 5000. Bosamiz ham. M kerak menga. Uppale. Mana 5000 yana. 15 ming. Voy. Mana M. Nechi bu? Ha, bu oldingisi. BMW bu. Voy, voy. 40 ming nima? Voy, nima deyapti? 70, 80, 85, 90. Voy, voy, ancha mashinalar bor ekan lekin. O'zimiz 5 minglik mashina sotib olish kerak. 5 ming pul bor. Eng oxirgi mashina mana Getka. Voy, mashina. Hali nima bu? Nima deyapti? Eh, qalayim. Ancha pulmi deyman deb bu qaranglar. BMW bu, BMW bolalar. Tu, mashina desam. 7 mingim bor, 7 ming. 3 ming, 5 ming. Mana 20 ming, 20 ming yig'amiz xullas. Jigulini bosaymi? Bu uncha emas, mana mana 5 ming ketdi. Просто ko'chada yuramiz, M M M haydab yotdi. M B M B dedim. Lamborghini dedi. Bugatti da. Oddiy ko'chada yuramiz. Mana qaysi mana sozdati bosamiz-yu bolalar. 2 dollar. Yo'llarini qaranglar sizlar, yo'llarini. Mazza qilib bosyapti-yu. Oy oy oy, 100 ga chiqdi bolalar. Oy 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 oy. Oy. Yo'lni to'samiz-a. O'ynashyapti-yu bolalar. Mana mashinamda. Yomon drift qiladigan joyga boramiz. Bosyapti, 200 ga chiqadi bu. Oy oy oy. Oy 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 oy. Bandito, bandito. To'xta. To'xta. Bosyapti. Mana shunga yetaylik. Bundan oshamiz ham. O'ynashadi biza bilan. Oy oy oy. Oy oy oy. Bandito, bandito. To'xta. To'xta, to'xta. Voy, krisi. Anu mashina o'tib ketadimi? Bo'ldi. Xullas 1 dollardan berar ekan mana tepada sanamot ko'rasizlar, moneydi, money, money. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Voy, voy. Mensimadi. O'tib ketdi anu. Voy, o'tib ketdi. To'xta. Bosaman hozir. O'tib ketgani uchun. Qora mashina bilan dushman bo'luvdi-yu bolalar. Ming ko'rasizlar, ming olib ketdi. Qaranglar. O, burgandi, cho'chitma. Ulan, oy, oy oy oy, zo'r ketyapti lekin. Qandoq ketdi bolalar? Yo'l bermayapsanmi akangga? Ha, akangga yo'l bermayapsan? Oy oy oy. Vah. Faqat to'g'riga ketar ekanmiz bu yoqda. Orqadan bosyapti bittasi. Yetolmaysan. Oy oy oy. Amaretto bandito. Yoraveramiz. Ha, tiqdi-da o'zi ham yo'lni. Qoch, tez-tez yur. Voy, ani saruv bilan o'ynayotgandimi? Alday. U mana qora. Surilib tur sal orqaga. Signal bormi bu yoqda? Yo'q ekan signal. Bo'ldi, yaxshi. Mashina yo'ligini kutdim men просто bolalar. Yomon bosyapti lekin. Mashq qilganim uchun bosyaptimi deyman-da. Kriza deb qilib ketdim-da. Voy! Necha pul ishladi? Voy! 1,5 million ishlab qo'ydi-yu. Bolalar mana shu o'zidan 1,5 million. Oy oy oy. Yanami? Nima deyapti ular? Qoqib tashlaymiz. Avtobuslarga yo'l bermaymiz kerak bo'lsa. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Bola nima qilib tashladi, ha? Kamazlar mandan tez yuryapti. Yomon qildim o'zi ham. Qaranglar, 2ta ochko. Voy! Bola nima deyapti o'yin? Tirnoqligini qaranglar, qotmaydi. Mana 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 shu, mana shu menga asab beryapti. Yo'lini to'singlar, mashina orqada kelyapti bolalar. Ana bo'lmasa sizlar. Uy! Yana o'sha qora yo boshqa mashina bilan o'ynayman endi. Poyga davay, aql yetmayapti yurish. O'sha mashinani olsam bo'lar ekan. Yomon bosyapti shu orqamda. 5000 degandimi buni ham? Yur orqadan kelyapti, yur. Yaxshi, yurdi. Yurg'izamiz bolalar, davay, like, obuna bosinglar. Iltimos. Voy, mana bola, voy mana. Voy. Nima qilib tashladi, ha? Ko'rdinglarmi? Nech pul? Pul 455. Mana shu 15 ta olamiz ham. 20 ni qaranglar turishini. Magazin nima bor? Magazin hech narsa yo'q. Voy bosorimni qaranglar. Grad yana 5 minglik mashina olib ko'ramiz ham yig'ib pul. Mana shu qichig'i yuryapti, drifti. To'dasini qilyapti, ishoninglar. Konefti. Nima deyapti bu? Fayl, fayl connecte. Ya buni kirdi-yu bunda. Politsiyskiy qo'ylashi. Boshqa bazani tanlaylik o'yinda mana mana shunda. Kattaroq baza kerak-da, mana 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 shu katta. Trafik katta, hammasi trafik. 3 ta trafik bor deb bu yoqda. Men mana shu kattaroqmi deyman, zakat. Zakat kattaroq lekin. Men lekin yomon bosdim-u bolalar. Ko'rdinglar. Ha, yana bitta o'yin. Bosganni qaranglar. Yoramiz. Mana mana shu katta joy desa bo'ladi. Bemalol mana bunaqa qilib yonda. Bundoq qilib pul ishlab. Hoppa, mana bunaqa qilib, mana bunaqa qilib, mana bunaqa qilib. Voy voy voy. Nima qildim? Voy voy. Nima qildim bolalar? O'zim bilmay qoldim. Video yoqyaptimi bolalar? Nima o'yin o'ynaylik, aytinglar. O'ynaymiz. O'rta, davay, och. Voy ay. Hammasi ochyapti, o'zicha. Hozir bosaman bolalar. To'xtamayman. Faqat shunaqa ekanmi? Mana chiqdi. Bosyapman bolalar, xullas. Voy, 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 voy. 1300 ishlab yubordim oxirgisida. Hech kim qolmas edi buni. Mana shu ba'zi menga yoqdi lekin. Bundan tez yursa ko'proq pul ishlaymiz. Tez-tez 20 minglikdan olamiz. Yoki pul ishlab, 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 ishlab ketaveramiz. Dakansa. Bosolmadi o'g'il o'zi ham. Qaranglar, bitta. Hoppa. Hoppale. Hoppa. 2000 ishluvdim, men 2000 ishluvdim. Hayır, unaqa qilmaymiz-da, xullas. Dakansiga yetamiz. 73% bo'ldi o'sha. 100 dan beryapti endi mana shu. 100 beradi. Yo'q, har doim 100, 130 beryapti-da. Oy, mana ikkita 130. Voy, 200, 260, 333. Oy, mana nihoyat. Nima dedi bolalar, driftli. Qo'rqitib tashladi-yu, любойni bolalar, nima deyapsizlar bizani? Orqadan yomon bosib yotdi, mana shu yomon yoqmayapti. Hozir haydaymiz ishoninglar. Hoppa, mana shundan 100, 100, 133. Hali mana shundan ham yo'q. Voy, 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 voy. Yomon oldim lekin. O'rtani och, o'rtani och. Voy, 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 81 bo'lib ketdi. Urilmayli 81. Pastda foiz bor, 100 bo'lsa tugaydi o'yin. Shuning uchun ko'proq pul ishlashga harakat qilish kerak. 100 yaxshi. Urilsa bitta urilsa bo'ldi. Voy, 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 nima qildim? Hat-trick dedi. To'xtatmas. Uy, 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 uy. Vamoreto bandito. Nima qildi janim? Eng rekord pul 1,5 million bo'ldi. 1,5 milliondan oshiq qilishga harakat qilaman. Ana shu to'xtatmasak hozir nimadir bo'lishini bilyapman-da. Ko'nglim sezyapti. 81 yaxshi. Oshmasin. Tez-tez yurmayapti mana bular. Bitta deganda yeta olmayapman. Yeta oldim. Ana уже. Uh. O'rtasidan o'tinglar bo'ldi mashina. Yo'q, yo'q, yo'q. Nechi pul, nechi pul? Nechi pul ishladik? 2 yaxshi rekord mana. Mana shu zo'r anaqa ekan, zona ekan bo'ldi. Mazza. O'yin qiziq ketyaptimi? Like, obuna bosinglar, iltimos, davay. Mana, mana, mana shu qora mashina yeta olmaydi o'zi. Qolib ketdi bolalar xullas. Bolalar, davay bosamiz. 20% bo'libdi. Normalniy pul ishlab olishim kerak. Yaxshi ishlab bosyapmiz o'zi ham. Mana shuni olib mana shu pullarni. Oppa, yaxshi. 100 oldi-yu, Kamazga urilmas ekanman. Uy, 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 yaxshi. Uy, yomon qildim lekin. Mana shu yoqdi lekin menga. Bo'ldi, mana, mana. O'zi joyida ketyapti. Hamma. Mana shu yo'lga chiqay, tiniq yo'l. Bu yoqqa chiqamiz, hali bor. Bu yoqqa chiqib, bu yoqqa kirib, hamma yoqqa kirib. Oy, oy, oy. Mamureto bandito. Mana buni yo'liga chiqamiz, chunki bizga yo'l kerak kattaroq. 100 ishlaymiz. Vah, voy, 81. 20% dan bo'ldi. Sekinroq. Qaranglar, zo'r fokus. Hoppa, ye. Ne? Voy, ay, ay, mana hat-trick bu. Ya, hat-trick, yana hat-trick. Hat-trick tilimga urib qolganmi mani? Ana mana shunaqa urib bo'lib qoldi-da. Bilmay tormoz to'xtata olmadim, urgulmadim. Qo'lim bormadi ham yo tormozga. Ko'rgandirsizlar bolalar. Yomon g'oz bosaman, lekin mana shu qizil yo'liga chiqaman, to'xtaydi u. Bilaman-da, hammasini 8 ga chiqamiz, nima deysizlar bolalar? Ana shu to'xtab qolyapti-da, chunki qaranglar, mashinalar ko'p. Uy, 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 uy. 8 ga chiqish uchun hech kim bo'lishi kerak emas. Uning uchun oldinga o'tsa ham, oldinga o'tolsa ham. Ha, biram. Hamma hayron qolayotgandir, tez haydayotganda, hayotda bo'lganda. 100. Oy, oy, oy. Oy! Nima qildim, bola? Nima qilyapman men? Yuzlab tashlayapman, u 100. Voy, mana urilaman deb o'yladim lekin. Voy, qolib ketdimi qopqonda? Yo'q! 24. Voy. Oy, oy, mana shu 100 edi lekin. Zato 100 pulini ishlab oldim, 100 dollar. Nima deyapti bular? O'g'li? 100 ishlab tashlayapman. Yaxshi 2 uy urilardimi? 81 bo'lardi yana. Mana shu urilmasligi hali rekord bo'lmadi. Urilmaymiz lekin undan ham katta qilamiz. Voy voy voy. Voy bolalar. Nima qilib tashladim? 65 yaxshi, uncha yomon urilmabman. Bormadi-ya 100ga. Yonma, tugadi ya, hammasi tugadi. Necha pul? Voy, 200. 200 ishlolmadimi? Yana o'ynaymiz dakans. O'g'illar video zo'r bo'lyaptimi? Mana shu pulni 200 qilamiz bo'ldi. Chunki necha pul bo'lganini chiqib ko'rish kerak. Uy, dudratib haydayapman mashina. Ana dudratib. Ahvoli nima bo'lishini. Ya nega? Qoch 93. Bosamiz endi. Faqatgina bitta urilishimiz kerak. Voy, bilmovdim lekin. Qani 8 qiluvchi yaxshi. Qani necha pul? Uy, 14 ming. Nima bu? Vallahi 14 ming pul ishlatdi. Vallahi hammaga xayr. Video yoqqan bo'lsa like, obuna bosinglar. Buni boshqa videosi ham chiqadi. Let's go.